Assalomu alaykum. IT ga qiziquvchi yoshlar uchun super yangilik bor, ya'ni IT House degan yangi bir loyiha ochilyapti. Bugun mana shu loyiha menejeri Abdulloh aka bilan ushbu loyiha haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Meni qiziqtirayotgan narsa, nima uchun aynan IT House? Ya'ni House bu yerda shunchaki kursni nomimi yoki farq qilyaptimi? Albatta farq qiladi. House'imiz maxsus House'da joylashgan. Bunda o'quvchilar viloyatdan keluvchilar uchun ajoyib sharoitlarimiz bor, sababi yotoqxonasi ham ichida. Ovqatlanish ham ichida, uch mahal ovqat ichida. Bundan tashqari o'quvchi 2 soat davomida ertalab nazariy bilim oladi va kun davomida amaliy bilim oladi. Shuning uchun biz maxsus house deb nomladik. Aha, ya'ni deylik hozir TikTok house yana bir nimalar ko'payib ketgan-ku. Ular o'sha bitta uyda birlashib har xil videolar olishadi TikTok uchun. Demak, bu house-da, ya'ni o'sha bitta uyda bilim beriladi bizga. IT bilimi beriladi, ya'ni bitta IT atmosferasini biz tashkil qilganmiz. Nima uchun aynan IT tanlangan, boshqa deylik soha emas? Endi hozirgi zamonning talabi aynan IT bo'lib qoldi. Qayerga qaramasak IT. Mana hozirgi o'tirishimiz ham IT'ning bir turi hisoblanadi. Ko'pchilik uchun buni o'rganish qiziq. Shuning uchun biz aynan qiziq bo'lib va kelajakda rivojlanib borayotgan sohalardan birini tanlab, ana shu sohani rivojlanish uchun o'z hissamizni qo'shishni maqsad qilganmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa bir gaplar yuradiki, ya'ni zamonaviy kasblarni 3 oyda o'rganing va $1000 oylik oling deyshadi. O'zi bu rostmi? Yo, bu qaysidir ma'noda rost bo'lishi mumkin, faqat u o'rganayotgan o'quvchini undan oldingi daromadi kamida $900 bo'lsa. Sababi bu kursni noldan o'rganuvchi o'quvchilar kursni tugatiboq $1000 topishiga biz etmaymiz. Sababi bu yolg'on bo'lib qolishi mumkin. Kursni tugatib u biror joyga ishga kirmoqchi bo'lsa, unga hech kim $1000 pul taklif qilmaydi. Unga albatta nima kerak? Unga tajriba kerak bo'ladi. Tajriba yillar sari orttirib boriladi. Yillar o'tgan sari u mutaxassis darajasiga yetadi va $1000 va nafaqat $1000, bundan-da yuqori daromad topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tushunarli. O'sha bo'lajak $1000 oluvchi yoshlarga IT House'da kimlar dars beradi? O'z ishini mutaxassislar dars beradi. O'zini ustida ishlagan, doimiy ravishda o'zini ustida ishlaydi. Ayni paytda mana grafik dizaynerlik bo'yicha 15 yillik tajribaga ega mutaxassisimiz dars beradi. Front end, back end yo'nalishlarida 3 yillik tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar dars berishadi. Ular hozir qanday sharoitlarda dars beradi? Ya'ni House'da sharoit qanday bo'ladi? House'imizda boya ham aytib o'tdim, juda ham qulay sharoitlar bor. Ya'ni yotoqxonasi ham ichida, ovqatlari ertalabki, obedki va kechqurungi ovqatlari ham ichida. Bundan tashqari dars o'tish uchun maxsus joylar bor. Co-working zonalarimiz ham bor. Demak, barcha zamonaviy sharoitlarga ixtisoslashgan maxsus house'imizda IT atmosfera asosida darslar bo'lib o'tadi. Barcha vazifalarni vaqtida qilib, shu deylik 100%lik natija ko'rsatayotgan yoshlar taxminan qanchada o'rganishi mumkin o'z yo'nalishini? Deylik frontendchi frontendni, SMMchi SMMni. Xo'p, bunda boshqalarga qaraganda bizada sal protsess tezroq bo'ladi. Sababi boya ham qayta-qayta aytdim, bizada amaliyot bilan ishlaydi. Amaliyot. Amaliyot bo'lgandan keyin albatta tajriba ham tezroq orttiriladi. O'rganish protsessi ham tezlashadi. Boshqa o'quv markazlarida, misol uchun 3 oylik kurs bo'lsa, bizada ana shu kurs 1.5 oyga cho'zilishi, qisqarishi mumkin. Ya'ni 3 oy emas, 1.5 oyda bitirish mumkin bo'ladi. Amaliyot hamda nazariy bilim orqasida. Va oxirgi savol, nima uchun aynan yoshlar, IT ga qiziquvchilar IT House ni tanlashi kerak, deylik boshqa kurslarni emas? Nima uchun? Xo'p. Ya'ni imkoniyatlar, kafolat deymizmi? Bizani maxsus House'imizda shunaqangi imkoniyatlar berganmiz. O'quvchiga o'qish jarayonida bizga to'lagan kurs to'lagan pulini bemalol ishlab topish imkoniyatini beramiz. O'qish davomida. O'qish davomida. Praktika beramiz. Nazariyot, nazariy bilim va hamda praktika dedim, to'g'rimi? Ana shu praktika qismida o'quvchilarga haqiqiy proyektlar beriladi. Ana shu proyektlarni qilish jarayonida ular pul topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni haq to'lanuvchi amaliyot bo'ladi, deymi? Albatta, haq to'lanuvchi amaliyot bo'ladi. Bundan tashqari biz kursimizni tugatgan o'quvchilarga ish topishda amaliy yordam beramiz. Ish topishga amaliy yordam beramiz. Yaxshi o'qigan, iqtidorli o'quvchilarni bo'lsa, o'zimiz ishga olib qolamiz. Maxsus IT house'imizga. Mana shunday imkoniyatlarni yaratib berganmiz. Va o'ylaymanki, IT ga qiziquvchi yoshlar bu loyihaga ham qiziqishdi. Albatta. Va umid qilamanki, bu house o'sha haqiqiy bir o'z ishining ustalarini yetishtirib chiqaradi. Suhbat uchun rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling sizga. Sizni kutamiz IT house'da.